Assalomu alaykum do'stlar. Anchadan beri kanalga video joylay olmadim. O'qish, ingliz tili, shaxsiy rivojlanish, afsuski hammasiga vaqt yetkiza olmayapman. Hozir esa banishnidaman va imkon topib sizlarga Compass 3D dasturini o'rnatish bo'yicha kichik video tayyorladim. Keling o'rtoqlar, birga ko'rib chiqamiz. Google dan izlanadigan joydan Compass 3D ni izlaymiz. Birinchi chiqqan saytga kiramiz. Mana bu yerdan uchebniy versiyani tanlaymiz. Akonga o'tkazib yuboradi. Ism yozamiz, email yozamiz. Подтвердит, ya'ni robot. Keyin kapchani to'ldiramiz. Подтвердит. Mana shu yerdan keraklisini tanlab olasizlar. Agar stray tilni kerak bo'lsa, konfiguratsiyasi mana shuni bosasiz. Bizga hozir ko'proq mashinastроение kerak. Yuklangan faylning ustiga bosamiz. Setup ustiga bosamiz. Извлечь. Joyni tanlaymiz. Keyin bitta papka sozat qilib olamiz. Papka. Compass 3D. 23. Xohlagan joyingizga saqlanib qilishingiz mumkin. Keyin mana setup ustiga bosamiz. Polniyni bosamiz. Hamma uslovlarni qabul qilamanni bosib qo'yamiz. Установить. Установка успешно завершена deydi. Запустить. Oldingi chizmalar olib chiqib keldi. Mana shunaqangi Compassning o'zini chizilgan detallari bor. E'tiboringiz uchun katta rahmat do'stlar. Video foydali bo'lgan bo'lsa like bosing, kanalni kuzatib boring. Yaqinda yana yangi loyihalar bilan qaytaman. Salomat bo'ling.